الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد الأمين صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد محترم أهل الإسلام أهل إيمان عزيز مؤمن مسلمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Ramazan-ı Kerim mübarek olsun. Allah'a hamd olsun. Yaratgan Rabbimizga şükranelerimiz olsun. Mana shu bugun Ramazan'da inşallah birinci taravihlerini başlayış esnasında turibmiz. Bu amel Hazreti Peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin zamanlarından beri keladi bu amel. Lekin Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin zamanlarida hamma odam o'zicha o'qir ekan. Hazrati Xalifa-yi Rasul, Hazrati Umar ibn al-Xattob radhiyallohu anhu zamonlariga yetganda bu narsa jamoaviy ko'rinishga keldi va Hazrati Umar zamonlardan boshlab buni jamoaviy bo'lib o'qish, ado etish sunnat bo'ldi. Va buni otini tarovih deb nomladi. Tarovih degani dam olinib qilinadigan ibodat. Shuning uchun biz aytamizki, to'g'ri kuchimiz bor, g'ayratimiz bor, biz unaqa dam olishga ham muhtoj emasmiz. Qordamlar buni tez-tez o'qaylik deb shunaqa bir iltimoslar bo'lib qoladi. Yo'q birodarlar, biz unga yo'l bera olmaymiz. 4 rakat bo'lganda bizning mazhabimizda an'anaviy yo'llarimizda shu tasbihlar aytishlar, yana bir takbirlar aytishlar, yana bir duolar qilishlar, shunda insoniyatni ozgina dam olishi, ozgina istirohat qilishi bo'lgani uchun mana shu holatni biz saqlaymiz. Kuchimiz bo'lsa ham, bo'lmasa ham, muhtaram azizlar, chunki namozni o'zi tarovih deb nomlanadi. Endi bunda Qur'on o'qilishi masalasi, muhtaram azizlar. Osonmas, ko'panmas Qur'oni Karimni to'laligicha eshitmoqliq mo'min musulmon uchun bir yilda vojibdir, bir yilda bir marta eshitishlik vojibdir. Har kuni o'qib borishi sunnatdir. Bir poradan Qur'on o'qishi mustahabdir. Bir para kuniga Qur'onni o'qib qo'yish mustahabdir. Ertalab namozda masalan bir 5 varaq o'qidimi? Masalan kunduzi bir bet o'qidimi? Asrda yana bir bet o'qidimi? Kechqurunga borib bir 4 varaq o'qidim. Hakimlar aytadi, "Men sahobadan eshitganman" degan tobi'in buni aytayotgan zot. "Men sahobadan eshitdim. Kunida bir para Qur'on o'qimagan mu'min o'ziga o'zi zulm qildi" degan so'zlarni eshitdim degan gaplar kelgan kitoblarda. Muhtaram azizlar, mo'min musulmonni Qur'ondan boshqa iloji yo'q. Yo'li ham yo'q, iloji ham yo'q. Nafaqat mo'min musulmonni, butun insoniyatni, butun jinlarni. Mana kuni kecha Hazrat Ismoil Haqqiyning Ruhul Bayon kitoblaridan Sura-i Jin tafsirini o'tgan bo'ldik. Shu Sura-i Jin tafsirida quyidagi ma'nolar kelyapti. A'udhu billahi minash shayton. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni oyatini tafsirida. Hazrat Ismoil haqqi aytadilarki, bu sura-i muborak Makkada nozil bo'lgan edi dedilar. Makkada nozil bo'lganda Hazrat Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga yurgan sahobiylar aytadilarki, biz Hazrat Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan
bozorlarni oldidagi bir joyda yotishga to'g'ri keldi. Makka yaqinidagi shaharda gaplarni eshiting. Makka yaqinidagi bozorlardan birida yonida o'tishga yotishga to'g'ri keldi. Shunda Hazrat janob payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xuftan namozda turgan edilar. Bir rivoyatda surai Iqroni o'qiyotgan edilar. Bir rivoyatda surai Tohoni o'qiyotgan edilar. Namoz tugadi va Hazrat janobimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning yuzlari o'zgargan bo'ldi. Mana shu surai muborakni ul zoti bobarakotga Hazrat Jibroil keltirdilar deb mana shu surai muborak boshlanadi. Unda quyidagi ma'nolar bor. Ayting, ey Allohning rasuli qul uhiya menga vahiy etilgan Qur'onni istama'a nafarun minal jinni. Haqiqatda aytibdilarki 7ta, 8ta, 9ta jin nafari deb tarjima qilganlar haqiqatda. Boshqa kitoblarda xuddi shunga o'xshagan yaqin nafarlar tarjima qilingan, ta'vil etilgan xullas. Ayting, ey Allohning rasuli, menga bir qancha nafar jinlar kelib dedilar deb ayting, insoniyatga xabar bering. Ular biz ajib narsa eshitdik, bunaqa narsani biz eshitmagan edik. Biz bunga hayron bo'lib qoldik. Biz buni faqat Musa alayhissalot va salomning davrlaridagi Tavrotdan eshitgan edik. E'tibor bering. Hazrati Musa alayhissalot va salomga yo'liqib, Hazrati Musodan Tavrotni tinglagan jinlar payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan o'sha tunda Qur'onni tinglagan ekan. Qancha bo'ladi o'rtalarida? 3000 yil. Hazrat payg'ambarimiz Musa bilan Hazrat payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Hazrat payg'ambarimizning o'rtalarida 3000 yil. O'rtada Iso alayhissalom borlar. Qarangki, Hazrati Musoga nozil bo'lgan Tavrotni eshitgan jinlar payg'ambarimiz alayhissalot va salomga nozil bo'lgan Qur'onni eshitib biz ajab qildik, hayron qoldik. Natijasi nima? Hayron qolganligini. Fa amanna. Iymon keltirdik. Muhtaram azizlar, Hazrati payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam butun insoniyatga, jinlarga payg'ambar bo'lib kelgan edilar. Tabiiyki, buyuk dastur, buyuk Qur'on ham insonlarga, jinlarga dastur bo'lib kelgan edi va kitoblarda وَمَجْتَمَعَ قَوْمٌ فِي بَيْتٍ مِنْ بُيُوتِ اللَّهِ يَتْلُونَ كِتَابَ اللَّهِ وَيَتَدَارَسُونَ بَيْنَهُمْ إِلَّا نَزَلَتْ عَلَيْهِمُ السَّكِينَةِ وَخَفَّتْهُمُ الْمَلَائِكَةِ وَخَفَّتْهُمُ الرَّحْمَةِ وَغَشْيَتْهُمُ الْمَلَائِكَةِ وَذَكَرَ اللَّهُ فِي مَنْ عِنْدَهِ اللَّهُنِنْ مَسْجِدْلَرِدَنْ بِرْ مَسْجِدْتَ مُؤْمِنْلَرْ تُبْلَنْسَلَرْ va u joyda Qur'oni Karimni tilovat etsalar xuddi tarovihga o'xshash. Biz ularning ustilariga xotirjamlik nozil etajakmiz. Ular xotirjam turganlar. Az tarovih boshlanadi, ko'rasiz insoniyatni. Hammasi qotib eshitadi. Birodarlar, siz bilan biz Qur'oni Karimni ixlos bilan tinglayotgan bir paytda kurrayi zaminni boshqa yeridagi mo'min musulmon ham tinglayapti. Mo'min musulmon Qur'oni Karimni eshitib turgan bir paytda jinlar biz ko'zimizga ko'rinmagan mahluqlar tinglayapti. Uning sabablari haqida. Menga birodarim Jibroil alayhissalom xabar berdilar deb boshlanadi hadisning mazmuni. Ya Rasululloh, ummatingizdan kimki Qur'oni Karimga ixlos bilan quloq solsa, Allohim, har bir quloq solgan kalimaning harflari uchun 10tadan gunohini o'chirishni va har bir quloq solgan Qur'on so'zlarining kalimalarining harflari uchun 10tadan savob yozilishini va'da etdi dedilar.
Bismillahirrahmanirrahim de neşte harf var. Elhamdülillahi de kança harf var. Braderler, Hazreti Peygamberimizden varud bo'layotgan bu mübarek haber, bu rastır bu. Kur'an'ga, Kur'an'ga braderler, ihlas kılgen adamını, harflerini eşliyetken peytini özde günahlardan keçirilip koyular iken, ve ularga savablar, bitkiler yazılar iken. Bilmedik o bitkiler kanaka yazıladı bendesi üçün. Muhterem azizler, mene şu yurtimizde 2000'den aşık cami mescitte, yurtimizdeki bütün şehirlerde, kışlağlarda, tümenlerde, vilayetlerde, hemme caylarda, taravihler, hemme cayda hatmi Kur'anları okuyordu. İnsaniyetinin günahı, masiyeti, insaniyetinin başka bir isyanı bilen bir katarda, İnsaniyetten sadır bo'layotgan bu holat, ya'ni Qur'oni Karimni hammasi to'planib, mu'min musulmonlar to'planib, uni tilovat qilib o'qishlari Allohi taborak va taoloni sizga bizga yuborayotgan g'azabini so'ndirar ekan. Ne'matlarni, rizqlarni ko'p, mo'l bo'lishiga sabab bo'lar ekan. Yurtimizga balolarni kelmay turishiga sabab bo'lar ekan. Ey Resulallah, ümmetinizden cemaat toplanıp, Kur'an tilavat kılıp, onu sevabıdan ümit kıttırsalar, ul kavmge bala yübermeyimiz, degen kepler kegeneken. Ümmetinizden mumun Müslüman toplanıp, neyle üç test toplanadı mı, dört test toplanadı mı, min test toplanadı mı? Allah'ım sevap vererekken, Allah'ım günahımızı uçurarekken, deyip ümit kılıp toplanıp dursa, oşa kavmin üstüge balalar yübermeyimiz, degen vadesi var eken. Şunun için muhterem azizler, Ramazan geldiler, elhamdülillah. Ramazan geldiler, elhamdülillah. Taravihler başlandı, elhamdülillah. Kur'an'a dikkat kılıp, Kur'an'a ihlas kılıp, bunu tingleşini inşallah başlayımız. Yukarıda edilgen edek, cümaler deyem. Bu haqda aytdik, mana qorilarimiz Adhamjon qorin boshliq. Qorilarimiz Qur'oni Karimni bir pora bir poradan qilib o'qib beradilar. Ozgina bir poradan ko'proq bo'lishi mumkin. Chunki 27 kunga, 28 kunga mo'jallab turibmiz. Bir kun tarovihni o'zini ham o'qib qo'yishimiz kerak. Katta ustozlardan shu narsa odat edi. Bir kuni savol berdik. Qori bova, abu ham 30 kun tarovihni 30 kun hatmi Qur'on qilib qo'ya olmaymizmi? Desak, yo'q, yo'q derdilar katta ustozlar. Yo'q derdilar. Hazrati sahobalardan, hazrati ulug'lardan tarovih rivoyat qilingan. Shuning uchun tarovihda Qur'oni Karimni o'qib beraylik-ku, bir kun bo'lsa ham tarovih o'qib qo'yaylik. Bu sahobalardan sunnatdir deb tushuntirgan edilar. Shuning uchun shu odatni biz ham mahkam ushlaganmiz. Bir gün bo'lsa ham tarovih o'qib beramiz. Qolgan kunlarni inshaalloh xatmonalar bilan o'tkazamiz. Va inshaalloh o'sha kuni ham e'lon qilingan edi. Respublikamizni qolgan masjidlarda ham soat 9 da o'qilishi e'lon bo'lgan. Shuning uchun hammamiz kelishib turib soat 9 da, ya'ni 21:00 da tarovihni, xatmi Qur'onni o'qishni boshlaymiz. Endi bugün endi kirish qismi bo'lgani uchun mavize xatmini oldida bo'lyapti. Erta indingdan ikkita tasbihni o'rtasida, ya'ni ikkinchi tasbih bilan uchinchi tasbihni o'rtasida yoki uchinchi bilan to'rtinchini o'rtasida 10 daqiqalik hadislardan, hadisi qudusiylardan bir kitob tanlangan, anchadan beri niyat qilib yurardik. 40 degan hadisni bir aytamiz, shuni mazmunlari, sharhlari bilan aytamiz, uni hikoyatlari bilan, qissalari bilan keltiramiz. Juda qiziqarli narsa, judayam qiziqarli narsa. O'shani bir aytamiz degan niyatimiz bor. Inshaalloh ertadan bitta-bitta shu tasbihlarning o'rtasida hadis aytib boramiz. Undan tashqari viloyatimizda, Toshkent viloyatimizda boshqa jamoalarga xatmi Qur'onlarga taklif qilinganmiz, qiladigan ishimiz borib, o'sha joydagi jamoatga hadislardan, masalalardan aytib kelishimiz kerak. Shuning uchun bunaqa holatlarda biz
tashqari tomonda bo'lamiz. Solihon qarakam shetda bo'ladilar. Solihon qarakam suhbatlarini davom ettirib boraveradilar inshaalloh. Qolgan kunlari o'zimiz shetda bo'lamiz. Maqsad. Maqsad Hazrati Payg'ambarimiz Rasulullohdan rivoyat qilingan sahobiydan rivoyat bo'lgan bu muborak amalni o'rtasida mo'min musulmon bir narsa eshitib ketsin, bir narsa tushunib ketsin, bir narsani o'ziga olib ketsin degan bir maqsad qo'yganmiz. İnşallah 30 gün mobaynida mana inşallah xodimingiz mana shunaqangi ishlar bilan shug'ullanishni harakatida bo'ladilar. Undan tashqari muhtaram azizlar, kim namozni, kim joy namozni paydam deganlaridek, ba'zi insoniyat ibodatni Alloh taborak va taoloning rahmatini mo'ljallab kelar ekan. Lekin boshqa toifadagi insonlar bor ekanligini ham unutmaylik. Shuning uchun xavfsizlik nuqtai nazaridan insoniyat ibodat qilayotgan, binodan, odamlar to'planayotgan binodan mashinalarni qochirish to'g'risida ko'rsatmalar kelgan. Bu binoga yaqin mashin qo'ymaylik, bu mo'min musulmonni hammamizni tinchligimiz uchun. Bu bir ikkinchisi. Bu pandemiya qoidalarini qat'iy rioya qilaylik. Yuzimizga niqoblarni taqib, shu o'rtamizda mana shu qonun qoidalariga jiddiy amal qilaylik. Lekin ba'zi odamlar savvan unutib uyda qoldirgan bo'lsalar, maskalarini undan xijolat qilmasinlar. Mana yetta maskalar qo'yib qo'yilganmi? Maskalarni qo'yib qo'yilgan, uni mo'min musulmon shundoqqa bergan. Iltimos shundan taqib taqib olinglar. Ammo bemaska o'tirib qolsak, hadidaga qonuniy niyatlari, qoidalarga teskari zid ish qilib qolsak, bu noto'g'ri bo'lib qolmasin. Jon mo'minlar, jon musulmonlar. 2 yildan beri kutdik buni. Iltimos sizlardan mana shuni bekamni ko'z qilib, benuqson qilib, jamiyatga bezarar qilib o'tkazib olaylik. Uchinchisi, mashinalar ichkariga qo'yilmayotganligi munosabati bilan tashqarida qolgan mashinalarimiz shunaqa qo'yaylikki, birinchidan birovning eshigini to'sib qo'ymaylik. Ikkinchidan o'tadigan yo'llarni yopib qo'ymaylik. Odamlar o'tishiga zarar, xavf, xatar tug'dirmaylik. Buni ham etib qo'yishimiz zarurdir. Eng asosiysi. Muhtaram azizlar, bizning tajribamizdan ko'rayotgan, bilayotganlarimizdan shu narsalar xulosa qilamizki, shu narsani aytamizki, jamiyatga, insoniyatga. Birodarlar, Ramazonga hamma yetib ololmas ekan. Bu bir. Ramazonga kelganingizda ham Alloh taborak va taolo hali bu tarovihni nasib etadimi, yo'qmi? Bu ikki bu. Uchinchisi. Nasib etib Alloh taborak va taolodan umid qilib keldikmi? Marhamat qilib mana shu holatni, mana shu shukrni mahkam ushlaylik. Birovni o'qiyotgan, birovni hatti qilayotgan xatti-harakatiga e'tibor qilmang, iltimos. Birov unaqa turibdi, birov bunaqa turibdi, bu uni qilyapti, bu buni qilyapti. Umum qoida bittadir. Mo'min musulmonning e'tiborini jalb etadigan, mo'min musulmonning diqqatini tortadigan xatti-harakatni qilish masjiddan mumkin emasdir. Shu bitta qoida bor. Birorta xatti-harakatimiz mo'min musulmonning e'tiboriga sabab bo'lmasin. Birorta qilig'imiz musulmonni duosidan, ibodatidan chalg'itmasin. Bilaks, agar chalg'itadigan narsa bo'lsa, aytinglar biz olib tashlaymiz uni, yo'qotib yuboramiz. Mo'min musulmonning e'tiborini chalg'ityapti bu, ibodatdan to'syapti. Xuddi shunga o'xshash namozdagi xatti-harakatlar ham. Yana bir narsani eslatib o'tamiz, vaqt ozgina qolyapti. Muhtaram azizlar, Ramazon kelar ekan, inshaalloh mo'min musulmon to'planar ekan deb juda katta tayyorgarchiliklar qilingan asillarimizda inshaalloh hamma yoqlar tozalangan, shupirilgan, artyapti, kolonkalar to'g'rilayapti. Ertaga bu masjidlarga, tashqarilarga gilamlar zakaz qilingan, ular keladi. Xo'p. Bu yerda ishlayotgan ishchi xizmatchilar bir gap. Mana shu yerda ishlayotgan ishchi xizmatchilar hammalari shu yerda og'iz ochishlari, iftorlik qilishlari uchun sharoitlar tug'dirilgan. Lekin tashqaridan olib kelib iftorliklar qilib berish,
Saharliklar qilib berishni biz maqullamaymiz. Shaxsan men maqullamayman. Agar Ramazondan tashqarida shunaqa bir holat bo'lsa, o'zi masjidda shunaqa xususiyati bor. Masjid aynan shunaqa ishlarni qilish kerak. Masalan, o'sha masjid aholini boy qismidan aholini kambag'al qismiga beradigan nazarlari, boshqa narsalarini yetkazib, to'g'ri tashkil qilib berish kerak. Shu masjidning ishiga kiradi, lekin Ramazonda emas, birodarlar. O'zi Ramazonga 2 yil deganda o'zi zo'rga erishdik-ku xatmonalarga. O'zi Ramazon deganda muhtaram azizlar, endi kelyapmiz u jamoat bo'ldi, endi o'tiribmiz u. Men bunaqa jamoatni 2 yildan beri endi ko'rdim. Qolganlar ham endi ko'rdi, chunki oldingi yil bo'lmagan. Shuning uchun muhtaram azizlar, o'zi 2 yilda bir ko'rib qoldik-ku, shunda ham ovqat bazm qilmaylik. Menga yoqmaydigan tomoni ovqat bazmligi. Qoraka bu hali sal narog'iga borib 3-chi 10 kunligi o'tganda odamlarda mana bu Laylatul Qadr degan masala ko'tariladi. Yaxshi, bu Laylatul Qadr eng birinchi masala, lekin uni ham shu o'zbekchilikka aylantirgan, uni ham osh-ovqatga aylantirgan bu narsalarga men qarshiman. Shuning uchun biz aytamizki, 3-chi 10 kunlik bo'lganda e'tikof qilishni o'rganaylik. Allohning baytida o'tirib zikr etib, ertalabdan kechgacha bir ibodat qilishga o'zimizni o'sha kunimizni, o'sha soatlarimizni Allohning zikriga baxshida qilishni o'rganaylik. E'tikof degan narsa mu'min musulmonning esidan chiqib ketgan. Bu odoblar ancha uzoqlashib ketgan. Birodarlar, Hazrat janob payg'ambarimiz Rasululloh va u zot va barakotning sahobalari e'tikof o'tirar edilar, Oyisha onamiz aytadilar. Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tabiatan saxovatlik edilar, u Ramazon kelsa yana saxiy bo'lib ketar edilar. Ikkinchisini aytganlar. Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'ta zohid ibodatlik edilar, u Ramazon kelsa yana ibodatlik bo'lib ketar edilar deb turib ketdi. Ayniqsa Ramazonni 3-chi 10 kunligi kelganda Hazrati Payg'ambarimiz ko'rinmay ketar edilar. Allohning baytidan chiqmas edilar va bizni ham targ'ib etar edilar. Birodarlar, Hazrati Payg'ambarimiz Allohning baytiga kirib ibodat qilishni, unda zikr etishni, duo etishni, Qur'on o'qishni da'vat etgan ekanlar. Halim qilishni, sho'rva pishirishni, unaqa narsalar, jon birodarlar, bizni jig'imizga tegadigan jihati o'shandadir. Shuning uchun biz aytamizki, muhtaram azizlar, Ramazon keldilar. Tarovihlar boshlandilar. Masjidlarimiz emin erkin. Shuning uchun mana shunday bir imkoniyatlarda ibodatlarni, zikrlarni, duolarni gap mustahkam bo'laylik. Mana shunga e'timod qilaylik, mana shunga e'tibor qilaylik. Alloh tabarak va taolo buni bizga bulbul duo qilib o'qib beradigan qorilarimizni Alloh tabarak va taolo quvvat bersin, ularga kuch bersin. Yana bir ogoh etamiz, qorilarimiz orqada turadi, oldida turib tilovat qilib beradilar, Qur'oni Karimni o'qib beradilar. Muhtaram azizlar, orqada kelayotgan inson nihoyatda tahoratlarimizga mukammal e'tibor beraylik. Hammani oldiga chiqib Qur'onni o'qib berishni o'zi emas, kitoblarda نحن نصلي مع جماعة لم يحسنون طهورهم إلا يلبس القرآن علينا ديگان. Biz bir jamoat bilan namoz o'qir edik. Ul jamoatning tahoratlari mukammal emas ekan. Sharhida aytganki, u qavm shu pala partish qilar ekan tahoratni. Endi qilib ketaverar ekan. Endi qilib mamnu anomila azob yurakum degan. Bo'g'inlarni yuvmas ekan. Shuni hisobiga biz Qur'onda chalkashar edik. Va birodarlar, Qur'oni Karim to'laligicha o'qib berilayotgan paytida tahoratini mukammal qilmagan odamlarni ishlari halol berar ekan, chalkashtirar ekan. Shuning uchun biz aytamizki, tahoratlarimizga e'tibor beraylik. Ayniqsa Qur'on o'qiyotgan paytda eshikni taqillatib ochib, taqillatib kirib odamlarning jig'iga tegmang. Kitoblarda ittaqo min firosatil mu'minin, mu'minni farosatidan qo'rqinglar. Ya'ni
Bir mu'min ihlosi bilan, e'timodi bilan namozda turgan bo'lsa Qur'onni tinglab, huzur qilib, o'shani jig'iga bir qiyq qetib eshigini ochib, qiyq qetib kirgan, ho'kiz ekansan deb qolsa ichida ho'kizga aylanar ekan shu odam, kirib kelgan odam. Huzurini, mu'minning huzurini buzyapti. Ey mu'minlar, musulmonlar, qaytadan aytamiz. Mu'min musulmon ibodat qilayotgan paytda unga halal beradigan hatta harakatlar, qiliqlar, ovozlar, telefonlar, gadjetlar hammasiga barham bering. U narsalarni o'chirib qo'ying. Insoniyatni jig'iga tegmasin, insoniyatni ibodatdan, ixlosdan chalg'itmasin. Muhtaram azizlar, men bu joyga tashrif qilganimda birinchi kelgan paytimda 89-yil edi. O'shanda xatmi Qur'onni Nosir Qorakan boshlaganlar. Albatta bu masjid yo'q edi, ana ariqni chetida kartondan qilingan bir narsani tagida o'qirdik. O'shanda bu o'lkada birinchi bo'lib 89-yil xatm boshlangan. O'shandan buyon oldingi yil bir marta bo'lmadi. Qolgan yillar har yili bu joy xatmsiz qolmagan. Bu yil ham inshaalloh mana qorilarimiz g'ayrat qilib turibdi, jamoatlarimiz shunga g'ayrat qilib turibmiz. Xatmlar boshlanadi. O'tganlarimizni bir endi duo qilib, buni boshlab bergan, bunga harakat qilgan, bunga qancha umrini bag'ishida yetgan shu insonlarni, ustozlarni, o'tgan ota-bobolarni, onalarni, bu kunlarni ko'rolmagan, bu kunlarga yetolmagan yor do'stlar, birodarlarni haqlariga bir duolarni qilamiz. Yana undan tashqari qorilarimizga kuch-quvvat, g'ayrat tilab Alloh taborak va taolodan bir duolarni qilamiz. Ana undan keyin inshaalloh xatmi Qur'on boshlanadi. Yuqorida eslatganimizdek, keyingi xatmlardan, ertangi xatmlardan 3-chi yoki 2-chi tasbihni o'rtasida 10 daqiqalik suhbat bo'ladi. Amin. Allohim, Allohumma Robbi yassir. Allohim, oson etgin. Va la tu'assir, qiyin etmagin. Va tammim bil xayri. Allohim, buni xayr bilan tugatgin. Allohim, bizdan buni qabul aylagin. Buni ado etishimizni Allohim o'zing bizga nasib etgin. O'zing muyassar etgin. Buni bizga o'qib berayotgan qorilarimizni umriga, rizqiga, iymonlariga barakot bergin. Qorlarimizni lavzlariga, Allohim zihniyatlarga quvvat bergin. Iloha Allohim, buyuk kalomingni, Hazrat payg'ambarga nozil bo'lgan bu buyuk mo'jizani Allohim to'la eshitib, uning savoblar, rahmatlarini nasib etgin. Allohim, bu kunlarga yetolmagan otalarimiz bor edi, onalarimiz bor edi. Bu kunlarni orzulagan yor do'stlar, birodarlar bor edi. Men ham xatmonalarga chiqarmanmi? Men ham tarovihlarga qatnashamanmi deb yotgan bemorlar bor edi. Allohim barchalarini, Allohim o'tganlarimizni mag'firat etgin, rahmat etgin. Nosir Qorakamlar, voy voy, qancha odamlar o'tgan deydan birodarlar. O'sha ustozlarni hammalarini Alloh rahmat qilsin. Ushbularni savobidan bahravar aylasin. Endi mana Adham qorin boshliq qorilarimga Allohim umriga, rizqiga, iymoniga barakot bersin. Qur'onni bizga bulbulda o'qib bersinlar. Alloh taborak va taolo buni eshitayotgan qavmimiz barchamizni iymonimizga quvvatlar bersin. Allohumma robbi, Allohumma robbi yassir va la tu'assir va tammim bil khayri. Allohumma ربنا إنا نسألك الصحة والأمانة والعفة وحسن خلق ورضاء بالقدر. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابه أجمعين. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem, aziz mu'min musulmanlar, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Demak, Ramazon ro'zasidagi birinchi masala u niyatdir. Xo'p,
Endi buni arabcha aytilsa savobi ulug' bo'lgay. Illo tushunsa. Tushunmasa-yu arabcha aytorsa-chi unda ham savob bo'lgay. Lekin ma'nosi va qasdini bilish vojibdir. Desa banda. Ertalab agar tursam Ramazon kuni bo'lsa ro'zaman. Agar Ramazon bo'lmasa ro'za emasman desa ro'zasi ro'za emas. Ertaga Ramazonning birinchi kuni bo'lsa ro'zaman. Agar unaqa bo'lmasa ro'za emasman desa ro'zasi ro'za emas. Lekin Ramazonni oldidan bir marotaba niyat qilish vojibdir, farzdir, aytadi. Navaytu an asama shahru ramazona min al fajri hatta al maghribi khalisan lillahi bo'ldi. Navaytu an asama shahru ramazona min al fajri hatta al maghribi. O'zimizni tilimizda bir marta aytilishi vojib boshida. Qolganlari sunnat. Ertalab qo'lni ochib navaytu deb yoki o'zimizni tilda qilib o'zimizni tildagi ma'nosi niyat qildim Ramazon ro'zasini sahardan to quyosh botguncha Alloh uchun tutmoqqa niyat qildim Ramazon ro'zasini to sahardan kun botguncha Alloh uchun tutmoqqa muhtaram azizlar mana shu ma'noni yoki shu so'zlarni bir marotaba aytishlik farzdir. Har kuni aytmoqlik sunnatdir. Bu bir ikkinchisi. Savm degani, roza degani yemoqdan, ichmoqdan va ayoli bilan muomala qilishlikdan tiyilishga aytadi. Qaytadan aytaman. Yemoqdan, ichmoqdan ayoli bilan muomala qilishdan o'zini tiyishga roza deb aytadi. Endi boshqa amallarchi. Ayollarini o'psa-chi, rozasi ochiladimi yo'qmi? Endi muhtaram azizlar. Yosh katta odamlar nabirasini o'psa, muhabbat bilan, rahmat bilan hech qaysi mazhabda roza ochilmaydi. Bolalarini o'psa, nevaralarini o'psa yoki o'zini ayolini yaxshi ko'rib o'psa, hech qaysi mazhabda ro'zasi ochilmaydi. Lekin bitta tomoni bor. Hazrati payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam nabiralari Hazrati Husaynni o'ynatib o'ptilar. Yamandan kelgan vaft, Yamandan kelgan vakillar buni ko'rib, "Ya Rasululloh, siz bolalarni o'pasizmi? Biz bolalarni o'pmaymiz" dedi. Hazrat janobimiz shu mazmunlarni. Senlarni qalbingga Allohim rahmat somagan bo'lsa men nima qilay dedilar. Rahmatdan, shafqatdan o'shani suyib o'pishlikda hech qanaqa gap yo'q, lekin men xotinimni o'psam, ro'zam ochilmasakan deb maynavotchilik qilsa hayotda mayna bo'ladi. Allohni farzini eshitib qo'ying. Allohni farziga bo'ysunib kim hurmat qilib tutsa savob oladi. Tutmasa gunohkor bo'ladi. Hurmat qilsa hurmat topadi. Mazah qilsa mana shunaqa ishlar bilan, har xil gaplar bilan mazah bo'ladi. Dunyoda oyoq osti bo'ladi, jon birodarlar. Aytmoqchimizki, ertalab tongdan bellarini mahkam bog'laylik. Niyatlarni mustahkam qilaylik. Bu qalbimizda Alloh taboraka va taolodan astoydil so'raylikki, Allohim uni sizdan bizdan qabul aylasin. Asosiysini eshiting. Kim shu baytlar esimda qolmabdi ya. Xo'p, ma'nosi. Shu zamonamizni shoirlaridan birodarlarimiz bir ajoyib bayt o'qidi, shuni bayti esimda qolmabdi. U zot aytadi, mumkin ichimizda bo'lsa barakalla. Kim Ramazon ro'zasini uyquda o'tkizsa, iloho savobini tushida olsin degan bir gapni gapirgan. Birodarlar, ro'za ekanman deb o'likka o'xshab cho'zilib yotmaylik. O'zimizni hatto harakatimiz, ish amolimizdan qolmaylik.
Meyli indi birinci günleri azgine ta günü ki beden bünge örgen günce azgine bir hal bolar. Lekin ben rozaman deyip muhterem azizler özümüzü çetke almayılık. Oşa mihnetimiz, oşa hizmetimizi kıptırayılık. Allahi tebarek ve teala amin. İlaha niyetlerimizi icabet etkin. Allah'ım ilaha özün asan etkin. Allah'ım özün bunu kıyın etmegin. Allah'ım bizden bunu kabul eylegin. Kuş vergin, kuvvet vergin. Bir kıl nerselerge muptala babba geller bar. Nasıl ayısı geri etmünakalar. Allah'ım o şeylerge sabır vergin. O şeyler o şey bedbahiyem teşhisini nasip kigin. İlaha mene şu Ramazan sebep yakşı emeller koşulup kalsın. Kılıklarına, hatta harekatlarına, adablarına, yaman emellerimiz, yaman işlerimiz bile kalsın ilaha bizden ner olsun. Allah'ım yakşilikke yandaştırıp koygun. Kelaminge yandaştırıp koygun. Dualarge yandaştırıp koygun. Gadepten özün sahlegin. Ve sallallahümme ala seyyidina ve mevlana Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.